Ishi yo'q, qo'lida hunari yo'q kishini ko'rsam, deydi Umar ibn Xattob, uni meni ko'zimda qadr tushib ketadi. Har bir kishining qadr qiymati uni qiladigan kasbidagi mohirligida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida ansorlardan bir kishi tilanib keldi payg'ambarimiz oldiga. Hech narsasi yo'q, kambag'al odam. Bir narsang bormi uyingda? Ha, bitta sholchamiz bor, bitta suv idishimiz bor dedi. Olib kel dedi. Olib keldi. Rasululloh o'zini muborak qo'llariga olib, kim buni mendan sotib oladi? Bir kishi, men bir dirham beraman ya Rasululloh. Kim ko'proq beradi deb 2 yoki 3 marta takrorladi. Shunda bir kishi, men 2 dirhamga sotib olaman dedi. Rasululloh mana shu ikkita narsani berib, 2 dirhamini oldi. Boyagi tilanib kelgan kishini qo'liga berib turib, buni bir qismiga oilangga